joyda aytsa, Alloh taboraka va taolo befarda eshitar ekan. Hazillashmaysa ham, rostdan aytsa. Ikkinchisi, ota-onani bolasiga qilgan duosini Allohim befarda eshitar ekan. Baraka top. Bolam, iymoning salomat bo'lsin. Bolam, umring uzoq bo'lsin. Bolam. Birodarlar, dinimizda ota-onani duosini olgan odamdan duo olinadi. Ota-onasini duosini olgan odamdan duo olinadi. Mana onisini eshitdik. Hozirgi Turkiyani Istanbul degan shahrida Xirqai Muborak degan bir masjid bor. U masjidda Uvays Qarani hazratlarini kiygan chakmadlarini Ramazon oyida eksponatga qo'yadi. Butun yer yuzidan odamlar kelib, haligi chakmanni ziyorat qiladi. U chakmanni Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam merosga kiygan ekanlar. Shuni Uvays Qarani degan ummatlariga, sahobiyga, ba'zilar tobi'in deydi, ba'zilar sahobiy. Biz aytamizki, sahobiy deymiz. Shu zotga hadiya qilgan ekanlar. O'sha chakmanni odamlar ziyorat qiladi. Birodarlar, o'shani voqeasini eshiting. Hazrati Umar oldin ota-onadan duo olganni oldida ulug'lar ham tiz cho'kkan. Ota-onadan duo olganlarning oldida ulug'lar tiz cho'kkan. O'shani eshiting. Hazrati Umar oldin Ibn al-Xattob radhiyallohu anhu Madinaga kelgan ziyoratchilardan bir-bir so'rab qoladigan odamlar odatlari bor ekan. Voy, sizlar Yamanlik emasmisizlar? Yamanlik emas. Yo'q, biz Yamanlik emas. Voy, sizlarchi, sizlar Yamanlikmisizlar? Yo'q, biz ham Yamanlik emas. Kimni ko'rsalar Yamanlikmisan deb so'rab qo'yar ekan. Bir kuni Yamandan odamlar kelibdi. Shu ko'zlagan odamlarni topganday bo'lib savol berayotganmishlar. Ey, siz Yamanlikmisiz? Ha, men Yamanlikman. Siz Murodlikmisiz? Murod bu Yamandagi viloyatning nomi. Ha, men Murodlikman. Siz Qaranlikmisiz? Qaran bu qabilaning nomi. Ha, men Qaranlikman. Sizni otingiz Uvaysmi? Otangizni ota Omirmi? Ha, meni otim Uvays, otamni oti Omir. Sizni qo'lingizda oqingiz bormidi, tangada qolib tuzalganmidi? Hazrat Uvays Qaraniyning qo'llarida tangadagi oq qolgan ekan. Shu qolib tuzalganmidi? Ha, tuzalgan edi. Sizni onangiz bormidilar, uni duosini olganmidingiz? Ha, meni onam bor edilar, ularni duosini olgan edim. Hazrat Umar odil tiz cho'kdilar. Uvays dedilar. Duo qiling, gunohimni Alloh kechirsin deb yig'ladilar. Buni hamma qarab turibdi. Uvays qarani aytdilarki, yo amir al-mu'minin, siz bunaqa o'tirmang. Siz hammamizni amirimizsiz, Rasulullohni xalifalarsiz. Bunaqa o'tirmang. Devdilar, Hazrat Umar odil aytdilar. Yo, dedilar. Uvays dedilar. Men Rasulullohdan hadis eshitgan edim. Rasululloh aytgan edilar. Mana bir ummatim bo'ladi, u yamanlik bo'ladi. U murodlik bo'ladi. U qaranlik bo'ladi. Uning oti Uvays bo'ladi, otasining oti Omir bo'ladi. Uni qo'lida oti bo'ladi, tangada qolib tuzalgan bo'ladi. U uni onasi bo'ladi, onasini duosini olgan bo'ladi. Shuni ko'rgan odam duosini olsin, shuni duosi ijobat bo'ladi deb eshitganman. Duo qiling, yo Uvays. Hazrat Uvays Qarani, ey bori Xudoyo, Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Xattobni Allohim mag'firat qilgin deb duo qildilar. Buni qolganlar eshitdi. Yana bir odam savol javob qildi. Siz Yamanlikmisiz? Siz Qaranlikmisiz? Siz Murodlikmisiz? Aytdilarki, Umarni ko'rganmiding? Ko'rgan edim. O'shandan keyin Hazrati Uvays Qaraniyni hech kim ko'rmagan ekan, yo'q bo'lib ketgan ekanlar. Agar men odamlarning ichida yursam, odamlar ibodatini qo'yib faqat mendan duo olib ketadi bular deb hozirgi kunda Suriyada Raqqa degan joyda Bilal ibn Raboh bilan yonma-yon ko'milganlar. Uvays Qaraniy aytmoqchimizki, birodarlar, onasini hajga olib kelgan
otasini hajga olib kelganini biz duo qilmaymiz. U bizni duo qilsin. U bizni duo qilsin. O'sha birodarlar bizni duo qilsin. Amin. Allohim ota-onalarimizning xizmatini nasib qilgin. O'shalarning duosini nasib qilgin. İlahi va sallallohu alayhi va sallam.